Brandon Lee'ning o'limi. Bu qanday sodir bo'lgandi? 1993-yil, 31-martda afsonaviy Bruce Lee'ning o'g'li, aktyor Brandon Lee qarg'a filmi suratga olish maydonchasida baxtsiz hodisa oqibatida vafot etdi. Ushbu sonda biz Brandon Lee qanday va nima uchun vafot etganini aniq-tiniq bilib olish uchun o'tmishga qaytamiz. 90-yillarning boshlari blokbasterlar va jang san'atiga bag'ishlangan filmlar uchun oltin davr bo'lgan. U shunday zamon ediki, jang sahnalari, otishmalar, maxsus effektlarga talab yuqori cho'qqisiga chiqqan. Butun umrini otasi, tom ma'noda jangovar film janrini yaratib bergan buyuk Bruce Lee soyasida o'tkazgan Brandon Lee Gollivudda o'z nomini yaratish uchun kurash olib borardi va u to'g'ri yo'lda edi. 1993-yilda 28 yoshli aktyor Brandon Lee'ning karyerasi jadal rivojlana boshladi. Bir nechta, garchi kam byudjetli filmlarda bo'lsa ham, muvaffaqiyatli rollardan so'ng Brandon nihoyat rejissyor Alex Proyasning Qarg'a filmida bosh rolni o'ynash uchun taklif qilindi. Kinoasar oxir-oqibat tanqidchilar va shubhalanganlarni uni Gollivuddagi eng yaxshi yosh aktyorlardan biri ekanligiga ishontirishi kerak edi. Afsuski, otasi kabi u ham shaxsiy karyerasi cho'qqisiga chiqqanini ko'ra olmadi va to'g'ridan-to'g'ri qarg'aning suratga olish maydonchasida halok bo'ldi. Demak, yigitlar, bu sahnada Brandon uyiga qaytayotgan bo'ladi. U yerda esa bezori yigitlar qallig'ini masxara qilyapti. Keyin yigitlardan biri unga qarata to'pponchadan o'q uzadi. Tushunarlimi? Qurol tayyormi? Ha, janob. Yaxshi. Kelinglar, shu sahnani suratga olamiz va buguncha to'xtatamiz. Filmdagi ko'plab sahnalardan birida aktyor Michael Massey gavdalantirgan talonchi Brandon Lee'ga qarata to'pponchadan o'q uzishi kerak edi. Bu oddiy sahna bo'lgan va hech qanday o'ziga xosligi yo'q edi. Tasvirga olish guruhi va aktyorlar shu kabi yuzlab sahnalarni suratga olgandilar. Motor, kun kelib, albatta qilmishingga yarasha javob berasan. Ha, albatta javob berasan. Olindi. Yaxshi o'ynading, Michael. Brandon, hammasi ajoyib bo'ldi. Mayli yigitlar, barchaga rahmat. Bugungi ish tugadi. Darhaqiqat, hammasi mukammal tarzda amalga oshirildi. Dinamik sahna, ishonarli aktyorlik ijrosi, faqatgina Brandon negadir haliyam polda yotardi. Oy Brandon, yaxshimisan do'stim? Bolalar u hushidan ketib qolibdi. U yaralanganga o'xshaydi. Yigitlar, bizda favqulodda vaziyat. Tez yordam chaqiring, zudlik bilan. Brandon, hey, Brandon, meni eshityapsanmi? Ammo Brandon endi hech narsani eshitmayotgandi. Bir necha soatdan keyin uni rasman vafot etgan deb e'lon qilishdi. Jin ursin, bu yerda nimalar bo'lyapti? Bu qurolga nima bo'lgan o'zi? Ha, bu qurolda haqiqatan ham bir gap bor edi. To'g'rirog'i, qurol o'zingiz bilganingizdek o'q uzuvchi vositadir. Otish tepki bosilganda sodir bo'ladi. Bu vaqtda bolg'acha kapsulga kelib uriladi. Zarba ta'sirida kapsul poroxni yoqadi va quvvat chiqaradi. Bu esa o'qni tashqariga itarib chiqaradi. Bularning barchasi qiziq albatta. Lekin filmlarda haqiqiy qurollardan foydalanilmaydi-ku. Yoki foydalanishadimi? Yiqilib ketmaslik uchun yaxshiroq o'tirib oling. Kino sanoatida o'nlab yillar davomida haqiqiy qurollardan foydalanilgan. Ular shunchaki o'qni bo'sh o'qlarga almashtirib qo'yardilar. Bor yo'g'i shu. Xo'sh, agar patronlar bo'sh bo'lsa, Brandon Lee'ga nima bo'ldi? Keling, mavzuga o'taylik. O'sha kuni rejaga ko'ra, ikkita sahna uchun 44 kalibrli Magnum revolveridan foydalanishlari kerak edi. Otishmani yirik planda tasvirga olish sahnasi va otishmani umumiy planda tasvirga olish sahnasi. Birinchi sahnada revolver haqiqiy o'qlarga o'xshab ko'rinadigan yasamasi bilan o'qlandi. Bu ayniqsa yaqindan suratga olishda muhim edi. To'g'ri usulda tayyorlangan yasama o'q tashqi ko'rinishidan haqiqiysidan farq qilmaydi. Lekin unda porox va kapsula bo'lmaydi. Shuning uchun xavfsiz. Biroq suratga olish guruhi yasama o'q tayyorlashda dahshatli xatoga yo'l qo'ydi. Ular faqat poroxni olib tashlashdi, lekin kapsulni unutib qoldirishdi. Michael Massey tepkini bosganda hech kim g'ayrioddiy narsani sezmadi. Mana ular sezmagan narsa. Kapsulning erishi natijasida hosil bo'lgan energiya
o'qni qurol ichiga qarab surib yubordi, lekin chiqarib tashlamadi. Agar suratga olish guruhi ikkinchi marta otishdan oldin qurolni tekshirib ko'rgan bo'lganida, o'qni topardilar. Ammo vaqt ozligi tufayli hech kim bunga ahamiyat qaratib o'tirmadi. Mudhish xato shundan iborat edi. Umumiy tasvir uchun esa soxta o'qlar bo'sh patronlar bilan almashtirildi. Yasama patronlardan farqli o'laroq, bo'sh patronlarda porox va kapsul bo'ladi. Lekin o'qning o'zi bo'lmaydi. Bu otilgandagi tovush va yorug'lik effektini hosil qilish uchun yetarli. Lekin hech narsa otilib chiqmaydi. Tabiiyki, film ijodkorlari qurol ichida haqiqiy o'q tiqilib qolganidan bexabar bo'lgan. Shu tufayli revolverga porox va kapsul o'rnatildi. Natijada haqiqiy o'qning barcha qismlari hosil bo'ldi. Alanga olgan porox o'qni oldinga turtdi va u to'g'ri Brendonning qorniga tegdi. Bechoraning tirik qolish uchun hech qanday imkoniyati yo'q edi. Chunki o'q 44 kalibrli to'pponchadan 5 metrdan kamroq oraliqda turib otilgandi. Bunday turdagi qurollar yaqin masofadan o'q uzilganda albatta halok qiladi. Brendonning o'limida kimdir aybdor deb topildimi? Albatta. Butun bir guruh odamlar tomonidan qo'pol ravishda loqaydlik sodir bo'ldi. Ammo rasmiy tergov jinoiy javobgarlikka tortish uchun asos yo'q degan xulosaga keldi. Baxtsiz hodisa ro'y bergandi. 1973-yilda Seattle'da shu kabi baxtsiz hodisa yuz bergandi. 8 yoshli Brendon olamdan o'tgan otasi Bruce Lee bilan xayrlashgan edi. 20 yil o'tgach, uning o'zi Bruce'ning qabri yoniga dafn qilindi. Bu Brendon Lee'ning o'limi haqidagi hikoya edi. Endi siz bu qanday tarzda sodir bo'lganini bilasiz. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yangi qismlarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.